Bu ilova orqali xohlagan ilovangizni mod versiyasini yuklab olishingiz mumkin. Bu ilova xuddi Play Marketga yoki App Store'ga o'xshab ishlaydi. Mana shu APK Pure degan ilova. Bu ilovani men Babelnet kanalimga, Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Kimga kerak bo'lsa, скачать qilib olsa bo'ladi. Bu Play Marketda yo'q. Mana shu ko'rayotgan nimalaringizni hammasi, mana shu o'yin bo'lsin yoki qanaqadir ilova bo'lsin, hammasi взлом qilingan, ya'ni mod qilingan tekin ilovalar. Faqat mana bunaqa birjalar, ya'ni karta ulaydigan nimalarni ulashni maslahat bermayman. Chunki bu mod versiyasini ishlatish o'zi noto'g'ri. Bu yerda скачать qilingan nimasini ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda mana игры bor. O'yinlar o'ynasangiz bo'ladi, скачать qilib bepulga. Bu yerda yana har xil nimalari bor, xuddi Play Marketga o'xshab. Bu yerda войти qilib registratsiya qilib olsangiz bo'ladi. Bu yerda войти ni bosib, registratsiya qilib, pochtangizni ulasangiz bo'ladi.